Aynan mana shu Birlashgan Millatlar tashkiloti ham bugungi kunda diktator Islom Karimovga qulluq qilayotganligini yaqinda Birlashgan Millatlar tashkilotining bosh kotibi Toshkentga safar qilganida biz guvoh bo'ldik. Ya'ni aynan O'sh qirg'inining 5 yilligi munosabati bilan Qirg'izistonda o'rnatilgan yodgorlik poyiga guldasta qo'yib, Qirg'iziston hukumatı vakillari bilan va O'sh voqealari jabrdiydalariga jabrdiydalari masalasini oxirigacha muhokama qilishni tekshirish o'tkazishni muhokama qilishni gapirdi. Pangimun Toshkentga borganida esa na Andijon qirg'inining 10 yilligini esladi, na qurbonlarni xotirladi. Eng bir kulgili joyi Islom Karimov go'yoki Pangimunning katta akasidek, katta bir rahbaridek O'sh qirg'ini haqidagi O'sh qirg'iniga bir baho berish kerakligini haqida gapiryapti. Pangimun go'yoki Islom Karimovning sekretari singari uni og'zidan chiqqan gaplarni yozib o'tiribdi. Mana shu isbotlaydi haqiqatan ham Birlashgan Millatlar Tashkiloti Islom Karimov qo'lida qo'g'irchoq ekanligini. Endi 4 yilda bo'ladigan mana bu majlisga kelibsiz siz. Samarasiz bo'lsa nega keldingiz? Bilasizmi, bu majlisga avvalo na meni na Tolib Yoqubovni taklif qilishmadi. Biz ishtirok etishimizni aytganimizda ham bizni moliyalashni hech kim istamadi, lekin biz mana shu yerga kelib o'sha qamoqlarda yotgan qiynoq qurbonlari, siyosiy mahkumlar taqdiri haqida gapirishimiz kerakligi uchun biz o'zimizni hisobimizdan bo'lsa ham keldik va men o'ylaymanki, baribir o'sha tomchilab tomayotgan suv ham o'sha tomchi ham qotib yotgan toshni yorib, baribir bir payt yoradi. Shuning uchun biz umid qilamizki, mana shu fikrlarimizni gapiraversak, o'sha Birlashgan Millatlar tashkilotidan va boshqa xalqaro institutlardan talab qilaversak, ular majbur bo'lishi mumkin. O'zbekiston hukumatidan bir talablarga javob berishlarini.